Hammaga assalomu alaykum, hurmatli mehmonlar. Men ismim Ozodaxon Mo'minova. Hozirda mahsulot menejeri sifatida, ya'ni product manager sifatida IT kompaniyada ishlab kelmoqdaman. Keling, o'z nutqimni boshlashdan oldin bir savol bilan yuzlansam. Nima deb o'ylaysiz? ITga kirib kelayotgan shaxs bilan muvaffaqiyatli tadbirkor orasida qanday o'xshashliklar bor? Avvalo, dastlab tuyuladi, ular ikkisi ham ikki xil dunyoga tegishli shaxslar. Ya'ni hech qanday o'xshashlik bo'lishi mumkin emas. Lekin men o'z ITdagi yo'limdan shuni angladimki, bu ikki shaxs biz o'ylagandan-da ko'proq o'rtasida o'xshashliklar mavjud. Demak, men sizlarga aytib bermoqchi bo'lgan narsam, qanday qilib kichik qadamlar va katta orzular hozirgi nuqtaga olib keldi. Yoshim 14 da, karantin payti, juda ham ko'pchilik uyda o'tiradi. Bekorchilikni o'z kasbim qilib olmaslik uchun turli xil onlayn darslarni ko'rishni boshladim. Hamda ko'zimga eng yoqqani bu Garvard universitetining edX bepul platformasidagi darslar bo'ldi. Shulardan CS50 darslarini ko'rishni boshladim va CS50 ni ko'rgandan keyin o'z kichik o'yinimni Scratch platformasida yaratib ko'rdim. Demak, men shuni angladimki, demak men o'z ideyamni, g'oyalarimni yaratib, kimdir uni ishlatib ko'rishi mumkin, kimdir undan foydalanishi mumkin. Shu tarzda ITga qiziqishim boshlandi va turli xil onlayn darslarni ko'rishni boshladim. Afsuski, o'sha paytda IT infratuzilma O'zbekistonda endi rivojlanayotgani sababli menda na mentor, na hamjamiyat, na mening hamkorlarim bor edi. Ular bilan birgalikda o'rganib, bir maqsadli auditoriya yig'ish juda ham qiyin edi. Shu sababli, chunki dasturlashda turli xil dasturlash tillari, frameworklar bor. Agarda siz bittasida adashsangiz, butun hayotingiz adashish bilan o'tadi. Lekin men shunda ham o'z ustimda ishlashni davom ettirdim va Python dasturlash tilini o'rgandim. Keyinchalik IT Park tomonidan grantlar berildi. Iqtidorli yoshlar uchun berilgan grantlarni yutib olgandan keyin endi front-end dasturlashni o'rganishni boshladim va muvaffaqiyatli 8 oylik dasturni 4 oyda bitirdim. Qanday qilib? Chunki u yerda ham mentor, ham hamjamiyat birgalikda o'z ustimizda ishlab tezroq bitirishni, qandaydir kichik ideyalarni, kichik g'oyalarni web platformalar va veb-saytlar, web platformalar hamda Telegram botlarga aylantirishni boshladik. Shu tarzda men loyiha menejerlikka kirib bordim. Chunki menga loyihalarni yaratish, kreativ ideyalar ustida ishlash yoqardi. Albatta, bu narsada juda ham ko'p qiyinchiliklar bo'ladi. Chunki siz to'g'ri kommunikatsiya qilishni bilishingiz kerak. Jamoangizni yig'ishda siz to'g'ri kommunikatsiya qilib, networkingizni oshirishingiz kerak hamda va g'oyani shunday kreativ tarzda belgilashingiz kerakki, u g'oya marketda ishlashi kerak. Har tarafni o'rganib chiqishingiz kerak bo'ladi. Shu tarzda biz hackathonlarda qatnashishni boshladik. Bu davrda 10 soatlab, 8 soatlab notebookim oldida qolib ketardim. Va mening hamkasblarim ham xuddi shunday. Uydagilarim meni nima qilayotganimni tushunishmasa-da, oxirigacha tushunib borishmasa-da, lekin ular meni doimo qo'llab-quvvatlashardi. Ammo atrofimizdagi qarindoshlar, qo'shnilar yoki umuman xalq deylik, qandaydir biz tarafga toshlar otardi. Ya'ni nega qizingni o'qitib nima ham qilarding? Uni borar joyi oxir oshxona-ku, idish tovoq yuvadi. Qizingni o'qitib kim ham bo'lardi? Oxir mexanik bo'ladimi kimdir? Mexanik bo'lsa, undan ko'ra bor turmushga berbor. Bunday stereotiplar afsuski hali ham mavjud. Dunyoda IT infratuzilma rivojlanib, AI, biotexnologiya, aerospace engineering rivojlanib borayotgan ekan, biz haligacha gender stereotiplar bilan kurashishga majburmiz, afsuski. O'z storyimni davom etar ekanman. Keyinchalik loyiha menejerlikdan endi hackathonlarda qatnashdik. Hackathonlarda ham 100% qatnashganlarimdan 60% da fail bo'lardim, ya'ni yiqilardim. Hamma hackathonda ham siz yutib chiqmaysiz. Chunki bunda siz qiladigan xatoliklar sizga faqat xatoliklar emas, balki darsliklar bo'lishi kerak. Mana shu darsliklar orqali men hayotiy tajribalarni o'rgandim. Ya'ni qayerdadir men to'g'ri kommunikatsiya qilmaganman, qayerdadir to'g'ri loyihani olmaganman. Va shu kabi darsliklarni o'rganishni boshladim. Lekin loyiha menejeri bo'lib kompaniyada ishlasam ham, startaplarga yordam bersam ham, ularga investitsiyalarni jalb qilib olib bersam ham, menda doimo shubha bo'lardi. Men ham shunday startap qila olamanmi? Ertaga shunaqa kompaniya qurib,
uni korporatsiyaga aylantira olamanmi degan shubhalar girdobida yashardim. Shu payt UNDP dasturining stajirovka dasturi aynan product management va boshqa sohalarda ochishdi. Va men ariza tashladim. Dastlab ikkita bosqichdan o'tib olgandan so'ng senior product manager men bilan intervyu qilishdi. Intervyudan 100% yiqildim deb o'yladim. Lekin ma'lum bir vaqtdan keyin menga congratulations degan xabarlar kelyapti. Va men o'z ishimni boshladim. Click kompaniyasida product manager sifatida ishlashni boshladim. Stajirovka davrida shunchalik maksimal foydalanishga harakat qildim. Chunki product managementda siz analiz, metrikalar, gipotezalar bilan ishlashni o'rganasiz va ular keyingi siz quradigan startapga tatbiq qilishingizga eng kerakli bo'lgan skilllardan. Bularni maksimal o'rganar ekanman. Butun nazariy bilimlarni product management bo'yicha 1 oyda o'rganib bo'ldim. Va Click kompaniyasining xodimlari bunday ishtiyoqimni ko'rishgandan keyin Clickni o'zini stajirovkasini tugatib, product managementda ishlashni taklif qilishdi. Hozirda уже 70 ta mini-applar qo'limdan o'tadi, ya'ni 70 ta mini-applarni boshqaraman va turli xil analiz, metrika va gipotezalar ustida ishlayman. Bundan keyin esa startaplar bo'yicha va o'z startapimni yo'lga qo'ymoqchiman. To'g'ri komanda, to'g'ri kommunikatsiyalar va to'g'ri ideyani ustida ishlab, men nima demoqchiman? Agarda STEM sohasida biz hozirda yoshlarga to'g'ri imkoniyatlarni, to'g'ri jamoa, mentor va ijtimoiy support, ya'ni ijtimoiy xizmatlarni ularga berib, ularni qo'llab-quvvatlasak, bizda ham kun kelib 5-10 yillar ichida STEM sohasida katta startaplar va kompaniyalar qurila oladi va biz buni qila olamiz. Yoshlarga faqatgina to'g'ri imkoniyat bersak bo'ldi. Hammaga rahmat.